Assalomu alaykum. 7 planet kanali yana sizlar bilan. Tushda ayol ko'rish ta'biri xosiyati nimadan darak berishi talqini. Tushda ayol ko'rish tush ko'ruvchi bilan nima sodir bo'lishi mumkinligini anglatadigan ma'noga ega. Bunda ayol bilan birgalikda yanada qanday holatlar tushga kirganligini inobatga olish kerak. Ayolning tashqi ko'rinishi va xatti-harakati tush ta'birini aniqlab beradi. Erkak kishi tushida ayol bo'lib qolsa, ongida aqliy qobiliyatlari bilan bog'liq noxush hodisa sodir bo'lishi mumkin. Oq libosdagi ayolni ko'rish omad va baxtga ishora. Tushda ayol bilan bahslashish kimdir sizni aldashga urinmoqchi bo'lishiga ishora. To'shakda yotgan ayolni ko'rish erning kuchli rashki asossizligiga ishora. Agar kishi tushida samimiy va mehribon ayolni ko'rsa, u bilan suhbatlashishdan zavq olsa, bu yaqinda uning hayotini o'zgartirib yuboradigan katta aldovning yaqinligini anglatadi. Yosh va chiroyli ayol bilan uchrashish xayrli ishora. Kelajakda sizni katta quvonch kutmoqda. Keksa ayol oqilona qaror qabul qilish kerakligiga ishora. Soqolli ayolni ko'rsa, sizni xafa qiladigan g'iybatga duch kelishingiz mumkinligiga ishora. Psixologik tush talqini. Odatda bu obrazning 3 turi mavjud. Tushning ta'biri muayyan obrazning turidan kelib chiqib talqin qilinadi. Birinchi turdagi ayol o'ziga rom etadigan mashuqa. Agar tushda qizil libosli ayol ko'rsangiz, unda oldinda sizni vasvasa kutmoqda. Ishbilarmon kishilarga puxta o'ylanmagan qaror qabul qilish tavsiya etilmaydi. Tez va katta muvaffaqiyatga erishish mumkinligidek ko'rinadigan imkoniyat ortida aldov turgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi turdagi ayol ona obrazi. Agar ona yig'layotgan yoki xafa bo'lsa, bunday tushlar ogohlantirish sifatida qabul qilinishi kerak. Ehtimol siz asossiz harakat, shoshqaloqlik qilishingiz va buning xato ekanligini anglamasligingiz mumkin. Ona bilan qalban suhbat qilish ishlarning o'ngidan kelishiga. Agar bir ayol o'zini kishining onasi deb tanishtirsa-yu, lekin aslida begona bo'lsa, o'ngda yemagan somsa uchun pul to'lash kerak bo'ladi. Odamlar tez-tez ko'rgan 3-chi obraz suyukligi yoki xotini. Agar tushga bunday turdagi ayol kirgan bo'lsa, unda ruhiy holatga e'tibor berish kerak. Agar siz xavotir sezgan bo'lsangiz, unda real hayotda yoki oilada qiyinchiliklar kutilishi mumkin. Tushda ayol ko'rsa, romantik tush ta'biri kitobi. Homilador yoki aravachali ayol bo'lsa, yangi oila a'zosini kutish. To'y libosidagi ayol kelajakda ko'ngilga yaqin kishi bilan nikoh qurish. Ko'pincha erkaklar jinsiy qoniqmaslik tufayli erotik tushlar ko'radi. Bunga ishora sifatida tushda yalang'och ayol ko'rish yoki u bilan yaqin munosabatda bo'lish qabul qilinadi. Agar tushda ayollar shovqin suron qilsa, katta tashvishga ishora. 21-asr tush ta'biri kitobi. Ayol. Tushdagi go'zal, chiroyli ayolni ko'rish boylik, hashamat va daromadga ishora. Xonimlar janjallashayotgan bo'lsa, ruhiy bezotalikning belgisidir. Tushda ayol kishini labiga o'pish, g'alaba yoki katta foydaga ishora. Transportda zaifaga joy berish, real hayotda kimningdir xilasiga tushib qolishga ishora. Tushdagi ayol bilan qo'shilish, janjallashib qolishga ishora. Oq sochli xonim 7 o'lchab 1 kesish kerakligidan darakdir. Miss Hasse tush kitobi bo'yicha ibodat qilayotgan ayolni ko'rish yaxshi vaqtlar kelishiga ishora. Homilador ayol quvonch belgisi. Ayollar majlisi xafa bo'lishga ishora. Sochlari uzun bo'lgan qiz salomatlikni ifodalaydi. Sariq sochli ayol sevgi rishtalarining mustahkam emasligidan. Agar u kulayotgan bo'lsa, katta quvonch belgisidir. Fransuzcha tush ta'birlari kitobida. Agar tushda ayol ibodatxonada bo'lsa, real hayotda tasalli va xotirjamlikni bashorat qiladi. U xonadon, xona ichida bo'lsa, yangi rejalar tuzish, taqdirda muhim o'zgarishlarga ishora. Agar chiroyli va kulayotgan ayol bo'lsa, xursandchilik uzoqqa cho'zilmasligiga ishora. Yovuz, xumraygan yoki yuzida uqubat aks etgan ayolni ko'rish tirishqoq, mehnatsevar va jabbor bo'lishi kerakligiga ishora. Omad kulib boqishi o'zini uzoq kuttirmaydi. Ayol uchun zargarlik buyumi sotib olish
muvaffaqiyatga erishish biznesda daromad belgisi. Ko'plab ayollarning raqs tushishi yolg'on va firibgarlikdan ogohlantirish. Tush kitobiga ko'ra, agar tushda ayol kishining qo'llarini ko'rish tashvishlar behuda ekanligidan darakdir. Ayol bilan bahslashish ayyorlik tufayli rejalarning barbod bo'lishi. Qora sochli va ko'k ko'zlari bo'lgan ayolni ko'rish kurashdan chiqishning belgisidir. Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Albatta kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni bizda tomosha qilib boring. G'oyibona diydor qadar, omon bo'ling.